Hurmatli do'stlar, bizga Mubina Allohning ismlarini aytib bermoqchilar. Mubina 7 yoshda ekanlar. Qayerdan keldingiz Mubina? Andijondan. Mashalloh. Andijonni qayerdan? Andijonni qayerdan? Andijon shahardanmi? Mashalloh. Demak, tayyorsizlar? Aytib berasizlar? Chiqam. Qo'llarimiz cho'ntakdan chiqaramiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Allohning 99 ta go'zal ismi. Alloh ar-Rohman, ar-Rohim, al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min, al-Muhammad, al-Aziz, al-Jabbar, al-Mutakabbir, al-Xoliq, al-Bari, al-Musavvir, al-Ghaffar, al-Qahhar, al-Vahhab, al-Razzaq, al-Fattah, al-Alim, al-Qabis, al-Basit, al-Hafiz, al-Rafi, al-Mu'iz, al-Muzil, as-Sami, Al-Basir, Al-Haqam, Al-Adil, Al-Latif, Al-Habir, Al-Halim, Al-Azim, Al-Ghafur, Al-Shakur, Al-Alil, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Muqit, Al-Hasib, Al-Jalil, Al-Karim, Al-Raqib, Al-Mujib, Al-Vasi, Al-Hakim, Al-Vadud, Al-Majid, Al-Ba'is, Al-Shahid, Al-Haq, Al-Vakil, Al-Qawi, Al-Maitin, Al-Vali, Al-Mutal, Al-Bar, Al-Tabab, Al-Muntaqim, Al-Afu, Al-Ra'uf, Malik, Mulk, Zul-Jalali, Val-Ikram, Al Al-Muhsid, Al-Jamir, Al-Ghani, Al-Muni, Al-Mani, Al-Da, Al-Nafi, Al-Nur, Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Varis, Al-Rashid, Al-Sabur. Mashallah, Tabarakallah. Hatta ki men ham bilmayman. Hozir, hozir sizga hozir sovg'amiz yetib keladi. Mashallah. Yana esa bir hafta. Mashallah, Allohning 99 ta ismini zikr qilgan singlimizga mo'minning qalqoni degan kitobni hadya qilamiz. Rahmat. Sizga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday doim himmatli bo'ling. Yana bitta sovg'amiz bor. Yana bitta sovg'amiz bor. Mashalloh. Bunaqa qilmanglar. Mashalloh, mashalloh. Mana Alloh rozi bo'lsin sizlarga. Rahmat. Abu Hamid G'azzoliyni juda ham foydali kitob. Rahmat. Albatta o'qiyman. Albatta o'qiyman. Keyin nashr etilganda ham kutamiz sizni. Biz juda ham xursand qildingiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan.